Assalomu alaykum futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu rolikka like bosayotgan barcha obunachilarimiz va tomoshabinlarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirgan holda bugungi dasturimizni boshladik. Zidan asosiy hujumchiligini aniqlab oldi. Real bosh murabbiy Zindizdan joriy mavsumda maydonga tushirish uchun asosiy hujumchiligini aniqlab oldi deya xabar tarqatdi Marca nashri. Manba ko'ra fransiyalik mutaxassis hujum chizig'ida Eden Hazard, Karim Benzema va Marco Asensioga ishonch bildirishga qaror qildi. Markada keltirishi Borussiyaga qarshi bahsda Hazard, Benzema, Asensio triosi bor yo'g'i 3-chi marta birgalikda harakat qilishgan. Ularning maydonda birga harakat qilgan umumiy daqiqalar soni 44 daqiqani tashkil qiladi xolos. Zidanning bunday qarori jamoaning boshqa qanot hujumchilari Vinicius va Rodrigo uchun jiddiy muammo tug'dirishi mumkin. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. Eriksen nima uchun maydonga tushmayapman? Conte'dan so'rang. Italiyaning Inter klubi yana himoyasi Christian Eriksen nima uchun kam maydonga tushayotganligi haqidagi savolga javob qaytardi. Bu haqda jamoa bosh murabbiyi Antonio Conte'dan so'rang, unga qo'ng'iroq qiling va gaplashib oling, chunki u qaror qabul qiladi. Futbolda yuksalish va sho'ng'ish holatlari bo'ladi. Faqatgina birinchi nafar futbolchigina muntazam ravishda yuqorida yurishi mumkin. Tanqidlarga e'tibor qaratmay qo'yganim yaxshi bo'ldi, chunki har kimning o'z fikri bor. Atrofdagi insonlarga ishonish kerak, qolganlarni so'zga quloq solmaslik kerak, dedi Eriksen. Yevropa Chempionlar Ligasi hafta futbolchisi Rashford. Angliyaning Manchester United klubi hujumchisi Marcus Rashford Yevropa Chempionlar Ligasining o'rta qolayotgan haftasining eng yaxshi futbolchisi deb topildi. 22 yoshli angliyalik hujumchi Germaniyaning Leipzig klubiga qarshi uchrashuvda hat-trick natijasini qayd etdi. Ushbu sovringa Atletico yana himoyasi Joao Felix, PSG hujumchisi Moise Kean va Atalanta hujumchisi Duvan Zapatalar ham da'vogarlik qilayotgandi. Messi faoliyati mobaynida nechta penalti tepganini bilasizmi? Kataloniyaning Barcelona klubi hujumchisi Lionel Messi Yevropa Chempionlar Ligasi orasida Juventus klubiga qarshi o'yinda belgilangan penaltini aniq amalga oshirdi. Ushbu 11 metrlik jarima to'pi Messining faoliyatidagi 100-chi penaltiga aylandi. Argentinaning hujumchi amalga oshirgan 100 ta penaltidan 78-tasini bexato bajargan. 21-tasida xatoga yo'l qo'ygan va 1-tasida Luis Suaresga pas uzatgan. Messi faoliyatidagi birinchi penaltini 2007-2008-yilgi mavsumda amalga oshirgandi. Juventus darvozasiga belgilangan 11 metrlik jarima to'pi Messi uchun Yevrokuboklardagi 17-chi penalti bo'lib, ularning 14-tasini aniq amalga oshirgan. Juventus Pirlo'ni iste'foga chiqarmoqchi. Turinning Juventus klubi rahbariyati jamoa bosh murabbiyi Andre Pirlo bilan hamkorlikni davom ettirmoqchi. Garchi Pirlo qo'l ostidagi Juventus mavsumni muvaffaqiyatsiz boshlagan bo'lishiga qaramay, klub rahbariyati unga ishonishda davom etmoqda. Juventus va Pirlo o'rtasidagi tuzilgan shartnoma 2022-yilning iyun oyigacha mo'ljallangan. Ana xolos, Barselonaning Yevropa Chempionlar Ligasiga 3-chi tur o'yini o'tkazilmasligi mumkin. Yevropa Chempionlar Ligasining 3-chi tur doirasi bo'lib o'tishi kerak bo'lgan Barselona hamda Kiyevning Dinamo jamoalari o'rtasidagi uchrashuv o'tkazilmasligi mumkin. Kataloniya hukumati koronavirus sababli o'z chegaralarini yopmoqda. Bu haqda Kataloniya bosh vaziri o'rinbosari xabar bermoqda. Hozircha Barselona Dinamo jamoalari o'rtasidagi uchrashuv o'tkaziladimi yoki yo'qmi, bu haqda aniq bir ma'lumot yo'q. Agar uchrashuv o'tkaziladigan bo'lsa ham jamoalar neytral maydonda to'p surishlari mumkin. Qayd etilishicha UEFA ushbu vaziyat borasida Kataloniya hukumati bilan muzokaralarni boshlagan. Van Dijk muvaffaqiyatli operatsiya qilindi. Liverpool himoyasi Virgil van Dijk tizzasidan olgan jarohat tufayli bugun operatsiya qilindi. Londonda bo'lib o'tgan jarrohlik amaliyoti muvaffaqiyatli o'tkazildi. 29 yoshli futbolchining tiklanishi uchun qancha vaqt ketishi haqida ma'lumot berilmadi. Ammo eslatib o'tamiz, Liverpool Van Dijkning Angliya Premier Ligasi uchun ro'yxatdan o'tkazilgan futbolchilar ro'yxatidan chiqargan. Van Dijk Evertonga qarshi bo'lib o'tgan o'yinda raqib darvozaboni Jordan Pickford bilan to'qnashuvda og'ir jarohat olgan edi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.